Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Assalomu alaykum qadrli Football Time kanalining aziz va qadri baland obunachilari. An'anaviy tarzda o'tkazilayotgan futbolchini top loyihasining navbatdagi g'olibini ham biz aniqlab oldik. Doimgidek ko'plab muxlislarimiz va obunachilarimiz o'zlarining faolliklari bilan loyihamizda ajralib turishdi. Taxmin, to'g'ri javoblarni izohlarda yozib qoldirishdi. Bunda e'tibor uchun biz siz aziz obunachilarimizga o'zimizning va kanal nomidan chuqur minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz. Ammo sizlarning orangizda birinchilardan bo'lib futbolchini Avazbek Muhiddinov ismli obunachimiz topib, loyihamizning yana bir bor g'olibiga aylandilar. Bu futbolchi Toni Kroos edi. Barcha obunachilarimizga yana bir bor ishtiroklari uchun tashakkurlar aytib qolamiz. Avazbekni esa g'oliblik bilan chin yurakdan muborakbod etamiz. Futbolchini top loyihasi davom etadi. Bu futbolchi Liverpool jamoasi a'zosi. Bu futbolchini birinchi topgan obunachimizni esa keyingi videolarimizda aniqlab olamiz. Agar sizda futbolchi haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlar bo'lsa, uni darhol izohlarda birinchilardan bo'lib yozib qoldiring va loyihamizning navbatdagi g'olibiga aylaning. Biz esa hammaga omad tilagan holda o'z videolarimizda davom etamiz. Manba: Messi PSG'ni tark etishga qaror qildi. Paris Saint-Germain klubi hujumchisi Lionel Messi mavsum yakunida Parijni tark etadi deb xabar berdi El National. Manba xabariga ko'ra 35 yoshli argentinalikning oilasiga Fransiya poytaxtidagi yashash sharoiti yoqmagan. Bu Leoning qarorga ta'sir ko'rsatgan asosiy omil bo'lgan. Messi joriy mavsum barcha turnirlarda 18 o'yinda 12 gol urdi va 14 assist qayd etdi. Avvalroq unga Barcelona va Inter Miami'dan taklif borligi xabar qilingandi. Agar sizda urolog yoki ginekolog muammolar bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqing. Ayollarga ayol, erkaklarga erkak operatorimiz javob beradi. Erkaklarimizni shamollatib qo'yishadi. Shamollashda prostatitni davolovchi, farzandsizlik, bepushtlik bo'lishi mumkin. Shu narsalarni davolovchi maxsus tabiiy tayyorlangan pastalarimiz bor. Arab yong'oqlari esa befarzandlikda qiynalib yurgan opalarimiz, akalarimiz juda ham yaxshi yordam beradi. Uchtasi birda komplektlarimiz esa erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham befarzandlik holatida iste'mol qilinadi, masofa hisoblanadi. Farzandli bo'layotganlar ham juda ham ko'p. Aloqaga chiqishingiz mumkin. Qolaversa bizda jinsiy aloqa vaqtini cho'zib beruvchi maxsus spreylari, kremlari, mana bunaqa tabletkalar ham bor. Bir oy davomida skidka qilamiz. Videoni pastida nomer bo'ladi. Manchester United Ronaldo bilan hamkorlikni tugatishga tayyor. Manchester United rahbarlari hujumchi Cristiano Ronaldo bilan hamkorlikni tugatishga tayyor turibdi. Bu haqda Britaniya matbuoti xabar bermoqda. Ronaldo yanvar oyida klubini o'zgartirish kutilmoqda. Manba xabarga ko'ra, Cristiano o'z uyi Lissabonning Sporting klubiga qaytishi mumkin. Barcelona Depayning kelajagi borasida qaror qabul qildi. Barcelona yanvar oyida hujumchi Memphis Depayni sotmoqchi. Bu haqda Mundo Deportivo xabar bermoqda. Manba xabarga ko'ra, Depayning o'zi ham yangi klubidan bonus olishni istagani uchun klubni tekinga tark etish niyatida. Shuningdek, u 2021-yilning yozida erkin agent sifatida Barcelonaga o'tgandi. Depayning Barsa bilan shartnomasi 2023-yilning yoziga qadar amal qiladi. Transfermarkt portali futbolchining narxini 25 million yevroga baholamoqda. Joriy mavsumda futbolchi Barcelona safida barcha musobaqalarda bor yo'g'i 3 o'yin o'tkazib, bitta gol urgan. Oldinroq Depayga Roma va Juventus klublari qiziqish bildirayotgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Roma: Mourinho'ning kelajagini o'ylab ko'ramiz. Roma rahbariyati bosh murabbiy Jose Mourinho bilan amaldagi shartnomani uzaytirmoqchi ekani haqida xabarlar tarqatilgan edi. Portugaliyalik mutaxassis poytaxt borlarini 2021-yilning yozda qabul qilib olgan va klub bilan 3 yillik bitim imzolagandi. Uning qo'lostida rimliklar dastlabki mavsumning o'zida UEFA Conference Ligasida g'olib chiqdi. Roma sport direktori Tiago Pinto bosh murabbiyga yangi shartnoma taklif qilinishi haqidagi xabarlarga izoh berdi. Roma Jose Mourinho uzoq yillik faoliyat davomida o'zini ko'proq baxtli his qilib ishlayotgan klub. Biz uning kelajagini albatta muhokama qilamiz. Faqat sal keyinroq, dedi Tiago Pinto.
Dragba, men dinimni o'zgartirmadim. Bugun tarmoqlarda Didi Dragbaning duo qilib turgan surati tarqaldi. Kadivarlik mashhur futbolchi islom dinini qabul qilgani haqida xabarlarga munosabat bildirdi. Bu hikoya hamma joyga tarqalib ketdi, lekin men dinimni o'zgartirmadim. Bu mening qishlog'imga tashib yurgan musulmon birodarlarimga bo'lgan hurmatim. Birlashish daqiqasi edi. Hammaga muhabbat va yaxshilik tilayman, dedi futbolchi. Dragba katolik sifatida tanilgan u ko'pincha gollarda bunga urg'u qaratardi. 2012-yilda Chelsea'ga Chempionlar Ligasi g'olibligini olib kelganidan so'ng Dragbaning o'zi bu uning mahorat tufayli emasligini tan oldi. U buni xudodan va duolari ta'sirida ekanligini aytib o'tgan edi. Shomurodov ustozi Karpin bilan uchrashadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi 20-noyabr kuni Toshkentdagi Baxtakor stadionida Rossiya futbolchilariga qarshi ilk marotaba o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Bo'lajak bellashuvga qiziqish katta. Rossiyalik futbol ishqibozlari va mutaxassislari bugungi kundagi eng mashhur futbolchimiz Eldor Shomurodovning Rossiya terma jamoasiga qarshi bo'ladigan bahsda ishtirok etishini kutmoqda. Rossiya jurnalistlari bu haqda futbolchimizning agentlaridan biri Qahhor Mo'minovga murojaat qildi. Eldor Shomurodov Rossiya terma jamoasiga qarshi o'ynaydimi va Valeriy Karpin bilan uchrashadimi? Albatta shunday qiladi, bu ajoyib-ku, dedi Qahhor Mo'minov. Rossiya milliy terma jamoasiga bosh murabbiylik qilayotgan Valeriy Karpin bir paytning o'zida Rostovni ham boshqarmoqda. Bu mutaxassis Eldor Shomurodovning ustozi hisoblanadi. Hamyurtimiz Italiyaga ketishdan oldin 3 yil davomida Rossiya Premier Ligasida Valeriy Karpin qo'l ostida Rostov sharafini himoya qilgan. Mutaxassislar rossiyalik murabbiy o'zbek hujumchisining yangi qirralarini ocha olganini va uni Yevropa futbolida o'zini ko'rsata oladigan yuqori saviyali forward qilib tarbiyalay olganini alohida ta'kidlashadi. Bundan tashqari Valeriy Karpin o'z jamoasi uchun muhim pallada Eldor Shomurodovning transferga to'sqinlik qilmasdan hamyurtimizni Genova jamoasiga qo'yib yuborgani ham mutaxassislar va muxlislar tomonidan juda yaxshi qabul qilindi. Shomurodov Rostov tarkibida 2017-2020 yillar davomida o'ynab, Rossiya Premier Ligasida 80 ta uchrashuvda 16 ta to'p kiritgan va jamoadoshlariga 10 ta golli pas uzatgan. Shuningdek, hamyurtimiz Yevropa Ligasi saralash bahsida Maccabi Haifa klubi darvozasini ham ishg'ol qilgan. Rossiya kubogida 10 marta maydonga tushib, bitta gol va 2 ta assist muallifi bo'lgan. Umuman olganda Eldor Shomurodov klublar miqyosida o'zi ishtirok etgan barcha turnirlarda o'z hisobiga gol yozib qo'yishga muvaffaq bo'lgan. Xususan, Mash'al tarbiyalanuvchisi Bunyodkorda o'ynagan davrida O'zbekiston Superligasi va Osiyo Chempionlar Ligasi o'z hisobiga bir nechta gol va assistlarni rasmiylashtirgan. Genova va Roma o'yinchisi sifatida A seriya, Italiya kubogi, UEFA Konferensiyalar Ligasi, Yevropa Ligasi musobaqalarida raqiblar darvozasini ishg'ol qilishga muvaffaq bo'lgan. Eldor Shomurodov bugungi kunda O'zbekiston milliy terma jamoasining sardori hisoblanadi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfermarkt saytida qayd etilishicha 27 yoshli hujumchimiz mamlakatimiz bosh jamoasi safida 57 ta bahsda maydonga tushib, o'z hisobiga 31 ta gol yozdirib qo'ygan. Statistika mutaxassislari Shomurodov tez orada O'zbekiston milliy terma jamoasi tarixida eng zo'r to'purarga aylanishini ta'kidlamoqda. Hozircha Eldor terma jamoasi to'purari Maksim Shatskixdan 3 ta to'pga ortda qolmoqda. Ayni paytda Paxtakorga bosh murabbiylik qilayotgan Shatskix futbolchilik davrida O'zbekiston termasi safida raqiblar darvozasini 34 marotaba ishg'ol qilgan. Demak, 20-noyabr kuni Toshkentda Rossiya terma jamoasi bilan bo'ladigan xalqaro o'rtoqlik o'yinida Eldor Shomurodovni kutib qolamiz. Ajoyib yangilik, sifatli futbol formalarini izlamoqdamisiz? U holda Forma Time siz uchun Tailandda ishlab chiqarilgan yuqori sifatli formalarni taklif etadi. Bizda barcha jamoalar formasi mavjud. Formaga istalgan raqam va ism tushirib berish xizmatimiz ham mavjud. Buyurtma berish uchun Telegram orqali Forma Time'ga murojaat qilsangiz bas. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Hoziroq buyurtma bering va havolani video ostidan topishingiz mumkin bo'ladi.